Maysra kanali suvni harakatlari. Bu suvda tagida nima borligini bilasanmi? Ha? Bilmaysan, tura, loyiha suv. Bu yerga hayoting xavf ostida qolishi, suvda cho'kishing holatlari kuzatilishi mumkin-da. Tagiga qattiq jismlar bo'lishi mumkin, tanangda jarohat yetkazadigan. Hozir ota-onalarning xabari bormi sizlar shu yerga kelib cho'miladiganlar? Ha? Yo'q. Ota-onaning xabari yo'q, to'g'rimi? Bu yer belgilanmagan o'sha suv havzalari. Mumkin emas belgilanmagan joylarga cho'milish, xo'pmi? Dadangning ismi kim? Nazliya. Assalomu alaykum Furqat aka. Assalomu alaykum. Ismim Abbos, Nishon tuman favqulodda vaziyatlar bo'lim boshi o'rinbosariman. Mana hozir yozda cho'milish mumkin bo'lmagan joylarda reyd tadbirlari olib borayotgan vaqtimizda farzandingiz mana Bekzod. Hozir qayerga Bekzod? Xabaringiz bormi shundan? Bekzod magazin soatida chiqib ketgan. Qayerda ekan? Bekzod mana hozir o'sha Qarshi magistral kanali qirg'oqlarida belgilanmagan joylarda do'stlari bilan cho'milayotganligi aniqlandi. Shunda kelishdi imkoni bo'lsa hozir kelsangiz shu joyga siz bilan gaplashib olsak, profilaktik suhbatlar o'tib. Hozir cho'milishga borganmiz. Shunday cho'milayapti. Shuning uchun nazoratga olasiz. Biz bular bilan profilaktik tushuntirishlarni olib boramiz hozir. Nishon tuman hududidan Qarshi magistral kanali va Mirishkor bosh kanallari oqib o'tadi. Ota-onalarimiz farzandlarini o'sha magistral kanallar qirg'oqlarida cho'milayotganini, ketayotganligini bilib tursa-da, o'sha yo'ldan qaytarmasligi va ushbu e'tiborsizlik mana shu bizni xavfli hisoblangan magistral kanallarimiz qirg'oqlarida voyaga yetmagan o'sha yosh bolalarni suvda cho'kish bilan bog'liq bahs hodisalar yuzaga keltirishiga sabab bo'lmoqda. Biz ota-onalardan shuni so'rab qolardikki, yosh bolalarni suvda cho'milish bilan bog'liq holatlarni oldini olishga amaliy yordam berishlarini va o'z farzandlarini nazoratlarini kuchaytirishlarini so'rab qolardik.